Orolbo'yi mintaqasi uchun Birlashgan Millatlar Tashkiloti shafeligida inson xavfsizligi bo'yicha ko'p sheriklik trust jamg'armasi faoliyati bo'yicha ma'lumot berib o'taman. Jamg'armaning birinchi faoliyat davri 2018 yildan boshlangan bo'lib, trust jamg'armasi 2023 yil oktyabr holatigacha jami 16.2 million dollar to'g'ridan to'g'ri grant oldi. Trans jamg'armasi tomonidan umumiy qiymati 13.5 million dollar bo'lgan 7 ta loyihalar moliyalashtirdi. Jamg'armaning hisobiga qolgan mablag'lar miqdori hozirgi kunda 2.1 million dollar mavjud. Fondning faoliyat davri 2023 yil 31 dekabr kuniga yakunlanishi va bugungi kunda fondning hisob raqamida 2.1 million dollar mavjudligini hamda jamg'arma boshqaruv kengashining 5-chi yig'ilishida fondning faoliyat davrini 2024 va 2030 yillargacha cho'zish bo'yicha qaror qabul qilinganligi va fondning 2023 yilgacha bo'lgan faoliyatini baholash va 2024 va 2030 yillarga mo'ljallangan strategiyasini ishlab chiqarish zarurligini inobatga olib, boshqaruv qo'mitasi tomonidan fondning faoliyatini vaqtinchalik 2024 yilning dekabr oyiga qadar texnik uzaytirish qarori qabul qilindi. Jamg'armaning loyihalar arizalarini qabul qilish bo'yicha 4-chi tanlovi o'tkazilmoqda. 2024 yil 4 mart kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil etilgan va Birlashgan Millatlar Tashkiloti ko'magida faoliyat yuritayotgan Orolbo'yi mintaqasi uchun inson xavfsizligi bo'yicha ko'p tomonlama sheriklik trust jamg'armasi maslahatlashuvlar doirasida Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi doimiy koordinatori Consuela Vidal Brius va Investitsiyalar, sanoat va savdo vaziri Laziz Qudratov o'rtasida ikki tomonlama uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuv davomida 2023 yil 24 noyabrdan 2023 yil 24 dekabrgacha bo'lib o'tgan atrof muhit deklaratsiyasining mahalliy aholiga salbiy ta'siri darajasini pasaytirish mavzusida jamg'armaning loyihalar arizalari qabul qilindi. Birinchidan, Birlashgan Millatlar Tashkilotining oziq-ovqat qishloq xo'jaligi tashkilotining Orolbo'yi mintaqasidagi mahalliy hamkor aholining havo sifati, yer va suv resurslarini boshqarishda innovatsion yondashuvlar orqali ekologik muammolarni hal etish bo'yicha bilim va ko'nikmalarni kengaytirish bo'yicha qo'shma loyihasi 1.8 million dollar miqdorida belgilandi. Ikkinchidan, UNICEF'ning iqlim o'zgarishga chidamliligini oshirish va Qoraqalpog'iston Respublikasining Mo'ynoq, Qo'ng'irot, Bo'zatov va Taxtako'pir tumanlaridagi eng ko'p jabrlangan hamjamiyatlar uchun xavfsiz suv, sanitariya, gigiyena va sog'liqni saqlash xizmatlarini taqdim etish loyihasi 1.2 million dollar miqdorida belgilandi. Loyiha takliflari 4-chi tanlov summasidan 1.8 million dollar va 1.2 million dollar oshib ketishi hisobiga olib, tomonlar har bir loyiha taklifi hajmini jami mavjud byudjetga 1.8 million dollar moslashtirish maqsadida har ikkala loyiha taklifini shu jumladan muhimligi kamroq komponentlari qayta ko'rib chiqish imkoniyatlari muhokama qilindi. Jamg'armaning birinchi faoliyat davrini yakuniy baholash uchun texnik kotibiyat tomonidan tender asosida xalqaro va milliy maslahatchilarning yollanildi. Tender o'tkazish uchun kotibiyat tomonidan Investitsiyalar, sanoat va savdo vazirligi hamda Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi doimiy vakolatxonasi bilan kelishilgan holda texnik topshiriq ishlab chiqiladi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ish tartib qoidalariga muvofiq texnik topshiriq talablarga javob beradigan eng yaxshi nomzod tanlab olinadi. Xalqaro maslahatchi xizmatlarini to'lash bilan bog'liq xarajatlar fond hisobidan mavjud mablag'lar hisobidan qoplanadi. Strategiyani ishlab chiqish yuzasidan jamg'armaning boshqaruv qo'mitasining 2022 yil 16 noyabrdagi qaroriga binoan jamg'armaning 2024 va 2030 yillarga mo'ljallangan navbatdagi faoliyat davrining konsepsiyasi tasdiqlandi. Birinchi faoliyat davrining yakuniy baholash natijalari va yakuniy hisobot taqdim etilgandan so'ng strategiyani to'liq ishlab chiqish amalga oshiriladi. 2024 va 2030 yillarga mo'ljallangan to'liq strategiyani ishlab chiqish texnik kotibiyat tomonidan
tender asosida xalqaro va milliy maslahatchilarni yollangan holda amalga oshiriladi. Xalqaro maslahatchi xizmatlarini to'lash bilan bog'liq xarajatlar fond hisob varag'idagi mavjud mablag'lar hisobidan qoplanadi. Yakuniy baholashni va strategiyani ishlab chiqishni boshlash uchun boshqaruv qo'mitasining yig'ilishidagi qarorlari qabul qilinadi. E'tiboringiz uchun rahmat.